Talibanlar harakati a'zolari Afg'onistonning poytaxti Kobulga yurish qildi. Talibanlar shahardagi pulli charxiy qamoqxonasidagi mahbuslarni ozod qildi. Tezkor xabar: Amerikaning B-52H strategik bombardimonchisi Birlashgan Arab Amirliklaridan Afg'onistonga yo'l oldi. Unga KS-135R tanker samolyoti hamrohlik qiladi. Afg'onistonning poytaxti Qobuldan Toshkentga birinchi avareys uchib keldi. Bu avareysning Afg'onistonda harbiy va siyosiy beqarorlik boshlangandan keyin Toshkentga uchib kelgan eng katta borti hisoblanadi. Bundan tashqari Qobuldagi diplomatik missiya xodimlarini evakuatsiya qilish maqsadida Toshkentga amalga oshirilgan reyslar oshirilmagan, deyiladi xabarda. Kobul osmonida vertolyotlar harakatlanmoqda. Eronning IRIB telekanali: Taliban harakati Afg'onistonning 90% ini nazorat qilayotgani to'g'risida xabar berdi. Ayni vaqtda faqat poytaxt Kobul va qo'shni viloyatlar hukumati nazorat ostida bo'lib turibdi. Taliban bugun Afg'onistonni to'liq qo'lga kiritishi mumkin. Ayni damda mamlakatda bugun 15 avgust kuni to'liq Taliban qo'lga o'tishi kutilmoqda. Taliban joriy haftada yirikligi bo'yicha Afg'onistonning ikkinchi shahri hisoblangan Qandahor va eng yirik shaharlardan biri Hirotni egallagan edi. Mozori Sharif qulagandan so'ng u bilan birga mamlakat sharqidagi Nangarax viloyati poytaxti Jalolobod hamda qulagani aytilmoqda. Hukumat nazorat ostida faqatgina bitta yirik shahar, poytaxt Qobul qoldi.